O'zbekfilm kinostudiyasi mahsuloti. Mehribonim. Uchqun Nazarovning Jur'at hikoyasi asosida. Bu film bugungi tomoshabinga tanish emas, ammo undagi qahramonlarni ko'rishingiz zahoti filmni yoqtirib qolasiz. Tasvirlarida, dialoglarida samimiylik balqib turadigan kino asar. Mehribonim. Film 1974-yilda katta ekranga chiqqan. Oradan 50 yil o'tgach, o'zbek tilida yana ekran yuzini ko'rmoqda. U kimgadir yoshlik damlarini, aziz insonini, kimgadir ilk muhabbatini yodga solar balki. Sen haqingda mehribon inson deb kim yozganini bilasanmi? Yo'q. Sen bilasanmi? Bilaman. Kim? Keyin aytaman. Mehribonim kartinasi o'sha davrda 26-si otilmasin 41 yil olmalari nomli filmlar bilan tanilgan Ravil Botirovning navbatdagi lirik kino asari edi. Filmda bosh qahramonlarni o'sha paytdagi mashhur aktyorlar Rustam Sadullayev va Tamara Shokirova ijro etgan. Rustam Sadullayev ham Qadirdon filmini juda sog'ingan. '63-yilda birinchi qadam qo'ydim kinoga. Osha kino otam deganman. Xudo rahmat qilsin. Ravil Botirov. O'n yildan keyin mana Ravil akam yana chaqirdilar bosh rolga. Nima qadrli? Qadrli menga shu avvalambor shu kino otam chaqirdi. Kinoni ham ota meni qadrdon insonim. Insonim. Qadrdon insonim. Bu hamma narsa bor. Shu mashin ikkita so'zda juda ko'p narsa bor. Davomini ham o'qi. Bir ikkita yangi aktyorlar bilan tanishdim. Birinchi G'an akam bilan o'ynadim. Rahmani G'an Ag'zam. Qorovul. Har navbatchiligimda mana shu yerda o'tirasan. Uyqusizlik kasaliga chalinganmisan yo to'yga pul topyapsanmi? Yo'q, ey. Mendan boshqa hech kim qilmaydi-da. Mexaniklarni ogohlantirishmabdi. Mashina yo'lga chiqishga tayyor emas. Jamol belini shamollatib qo'yibdi. Nima? Men ham anchadan beri ko'rmagan edim shu kinoni. Mana sizlarni kanalingizlar tufayli hozir ko'p yaxshi kinolarni, eski kinolarimizni ko'ryapmiz. Yosh yetgan ayollarimiz, erkaklarimiz quvonib ko'rishadi. Men bir ikki martalab kirib qolaman. Yo qalamga boramanmi yo boshqa joyga boramanmi? Tanishimnikiga. Shu madaniyatni ko'ryapti. Albatta, shunaqa qilib shu vaqtda eslab nimadir qaytadan boshqacha ko'rinar ekan. Balkim manda ham mana ko'rsatsanglar, xudo xohlasa men ham o'zim ko'rib qaytadan boshqacha albatta boshqacha ko'rinadi. Masha kinodan men Sovet Ittifoqiga taniqli bo'lib ketgan jangga faqat qariyalar boradi degan filmga Masha kinodan ketganman. Ham bo'tdi shu kinoda syomkaga tushib, ham o'tdi.
Kiyev, Tashkent, Tashkent, Kiyev qilib uchib yurganman. Bir vaqtda o'lishgan. O'shaning uchun menga bu kino juda ham qadrli. Yana nimaga? Avvallari hozir ham rejissyorlar aktyorini boshqa joyga qo'ymaydi. Mana shu yerda o'tirasan. Men o'yladim, endi Ravil akam qo'ymaydi. Endi bosh rolni o'ynayapman. Qanaqasiga o'xmaq. Men o'zim o'yladim, bu jangi faqat qarilar istribitil o'ynar ekanman, lotchi, probaga chaqiryapti. Mani baxtim kulib boqdiki, Ravil akam ham Leonid Buykovni yaxshi ko'rar ekan. Juda ham hurmat qilar ekan. Mayli, qani probaga borib kelgin, tasdiqlasa ko'ramiz. Necha yosh bo'lgansiz? 23 yosh. 23. 23 ga ham kirmadim. Tamara Shakirova'nın ikinci kinoyim. Matonatdan keyin. Rustam aka, ko'p obrazlaringizda o'zingiz ismingiz bilan atashgan Rustam deb. Bu filmda ham Rustam o'zingiz ismingiz bilan chiqasiz va har bir rolingizda o'zingiz tengdoshlaringizni o'ynaysiz. O'zingizdan uzoqlashib ketmagan holatda. Sevishganlarda o'ynadimi Rustamni? Zamondoshim. O'ta o'ynagan ham yo'q. Syomka plashchatkada yashaganmiz edi. Hamma o'rtoqlarimni chaqirib kelganman rabochiy garodokda. Ravil akam aytgan, mana shuni o'zingniki qilib olishing kerak. Albatta o'zingniki qilib olish kerak. Shuning uchun repetitsiya vaqtida men ham so'rardim, "Men buni olib tashlasam bo'ladimi?" "Bo'ladi" dedilar. Qani qani men bunday qilgin, qani men bunday qilaylikchi. 73-yilda o'sha zamonni rejissyor Ravil akam mana shuna qilib ko'rsatib berdi. Menga ham unaqa o'ynash kerak emas edi. Mehribonim filmi atoqli yozuvchi Uchqun Nazarovning Jur'at nomli hikoyasi asosida suratga olingan. Asarda inson o'zini anglashi, shaxs sifatida kamolotga yetish yo'lida asl tuyg'ularini, o'zligini boy berib qo'ymasligi lozimligi qahramon taqdiri misolida bayon etiladi. Rustam jamiyatda o'rnini topishdek zahmat ichida esankirab, beg'ubor his tuyg'ulari ustidan ham chiziq tortib yuborganini sezmay qoladi. Bu uning fojiasi edi. Uzr Saida. Hayotda hamma narsa bo'ladi. O'sha vaqtda yosh. U ham yosh, bu ham yosh, endi katta hayotga qadam bosib kelish. Keyin har bitta rejissyor o'zini ssenariyga kiritadi. To'g'ri. Shuning uchun mana aytganingizdek hikoyada boshqacha edi, ssenariyda boshqacha. O'sha ichidan chiqib kelayotgan narsani Ravil akam shu ssenariyga qo'shgan. O'shaning uchun men shu ichki chiqib kelgan narsani ssenariyda o'shani ijro etdim. Albatta Saida mana oxirida mana shunaqa bo'lib qoladi deb hech qachon o'ylamagan edim. Shu kinoda ham, albatta o'z obrazda ham. Mana hayot mana shunaqa ekan. Bilmaysiz nima bo'lishini. Ammo lekin shu oxirgacha men baribir ham sevaman deb qolganmiz. Eski kinolarni yutug'i tomoshabinni o'ylashga sabab beradi. Men hozir aytayotgan narsangiz odamga ta'sir qiladi. Tomoshabin ko'rsinchi, qanaqa mulohaza bo'lar ekan. Juda ham yaxshi bo'lardi shu bize yaratgan o'sha vaqtda obraz yoshlar
biz yosh edik. Qani bu yoshlar ko'rarmikin shu kinoni? Yozarmikin bitta ikkitasi? O'sha vaqtda yosh bo'lib turib, bu shu zamonaviy yoshlar, shu 23 yosh qani ko'rib yozarmikin? Umid qilamiz. Ana yutug'ingiz, yutuq ham kinoni ham kanalni yutug'i mashhur bo'ladi. Ravil Botirov hikoyani ekranga ko'chirar ekan, bu g'oyani ta'sirliroq chiqarishga intilgan. Hikoyadan farqli o'laroq o'z qahramoniga umid urug'ini tutqazadi. Bu umid qahramon yigit Rustam Ahrorovichga sevgan qizi Saida yozgan izhor maktubi. Sizga xat bor deyapman. O'sha maktub esingizdami? Yo'q, hozir esimda yo'q. Hozir esimda, men aytdim-ku, anchadan bir kinoni ko'rmagandim. Assalomu alaykum. Esimga tushibdi. Maktub juda ham zetadi. O'sha maktubdagi eng mani yuragimga yaqin so'zi: "Seni shundoq o'sha g'alati tabiat feling bilan juda ham yaxshi ko'raman." Men shunaqa nimaga boshqa bo'lib qolding? Men seni o'sha vaqtda shu qanaqa bo'lganingni shunaqa bo'lib sevardim. Deb yozdim. Ha. Endi eslab olmayman. Xohlayrmidingiz o'sha maktubni yana o'qib ko'rish? Tomoshabin yo'qsin. To'g'ri, filmda bu sujet kirgan, buni qaytarish niyatimiz yo'q, lekin o'sha maktubni sizga juda ham ilingim keldi. Rahmat. Nima o'tdi ko'nglingizda? O'sha vaqt. Salom Rustam, senga qo'ng'iroq qila olmadim, kechir meni. Bari haqida xatimda yozishga qaror qildim. Nihoyat biz ulg'aydik, azizim Rustam Ahrorovich. Unchalik ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa-da, endi hech narsani ortga qaytara olmaymiz. Nihoyat biz ulg'aydik, azizim Rustam Ahrorovich. Unchalik ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa-da, endi hech narsani ortga qaytara olmaymiz. Qanchalik harakat qilmaylik, avvalgidek bo'lmaymiz. O'sha tuyg'u ham hech qachon takrorlanmaydi. Ehtimol, u birinchi muhabbatimiz bo'lgandir. Ha, biz ulg'aydik. Qiziq, senga qarab turib, taniy olmadim. Albatta, bu yaxshi, ammo biroz achinarli ham. Hamma o'zgarsa ham, sen o'zgarmasligingga ishonchim komil edi. Uchrashuvimiz esa yoshlik bilan diydor bo'ladi deb o'ylardim. Ishon, dilingni og'ritish, nimadadir ayblash istagim yo'q. Sen ulg'ayding, katta, kuchli bo'lding. Shunday bo'lsa-da, senga bir narsani aytishni istardim. Hech bo'lmasa, gohida ortga qarab, so'rovnomamizda men yozgan o'sha avvalgi Rustam Ahrorovni unutmaslikka harakat qil. Uni g'alati odam deyishadi. Ehtimol shundaydir. Lekin sendagi mehribonlik misoli bir iste'dod. Iste'dodli odamlar esa doim g'alati bo'lishadi. Ularni tushunish, yordam berish kerak. Peshonamda nima yozilgani menga qorong'u, ammo aynan shunday odamni yonida bo'lishni xohlardim. Umrbod. So'nggi nafasimgacha. Ana shunaqa. Xayr. Meni boshqalarga o'xshamaydigan g'alati insonim. Alvido, mehribonim, alvido, alvido. Alvido, alvido. Maktub bir onda Rustamni mutlaqo o'zgartirib, ko'zlarida ertangi kuniga ishonch uchqunlarini paydo qiladi. Hali barisi tugamaganiga, muhabbatiga erishishga umid borligiga ishontiradi. Yo'qotganini topgandek ko'zlariga quvonch yoshlari quyiladi.
Ravilakam oldin aktyor bilib oladi. O'zi rejissyor shunaqa bo'lish kerak. Ichki dunyosini bilib oladi, ozgina bo'lsa ham. Men ham tushunardim. Tez tushunardim Ravilakam. O'zlari ham ko'rsatib berardi. Kinoda ko'rdim, 3-chi avtoparkni olingan ekan. Ha, Qoraqamishda. Diqqat, 1356 raqamli avtobus haydovchisi O'rtoq Pitkin. Dispetcherlar xonasiga kelishingizni so'raymiz. O'sha yerda ertalab borardik. Menga yaqinroq edi. Men kinostudiyaga bormasdim. To'g'ri o'sha yerga borardim. To'g'ri o'sha yerga borardim. Qoraqamishda. Diğer taraf şefke var, operatörle joylarını kılıp, hudojnikler yapıyor, anla kılıp. Bizi çay içip, kalavatla bağırdı, şoförlerini kalavat kottan. Süper. Çay içip, uşatta stalavoyisi bağırdı. Kanakı, burar şoförü urgengen misiniz, kuzatı? Albatta, urgen... albatta aldın, ha. Kırıp, avtobüslerin içine kırıp. Uşak hakkı dedi. Anlaka, Maşa oddiy shopirdan keyin ana katta lavozimga ko'tarildi. O'shanchi meni yomon ko'rib qoldi. Sayyina xon. Sizlar 50 yil chiqishi hozir ko'rsatyapsizlar. 74-yil chiqdi. 73 olgan bo'lsangiz 74da chiqdi mana. Yubiley. 2024 50 yil bo'ladi. Albatta hozir boshqacha ko'ramiz. Farzandlaringiz bilishadimi shu filmingiz haqida? Aytganmisiz? Televideniyada berganda bilishardi dedi. A televideniyada berilmagan u. Bizani tariximiz, kinoning tarixi, aktyorlarning san'at tarixi. Umringiz, yoshligingiz. 50 yil, 50 yil bu. Şu eski kinoni ko'rsatyapsizlar. Şu eski şu bizani tariximizda qolgan kinolar albatta yoshlarga mashqga kirish kerak. Shuning uchun ko'proq ko'rsatinglar. Rustam Sa'dullayev o'ynagan aksar qahramonlar qo'shiq xirgoyi qilishi bilan ajralib turadi. Qachonlar bo'lgan sog'ingan mani Я про любовь пою. Актер бу фильмда хам қўшиқ айтишни жуда хоҳлаган экан. Аммо Ўшанда ман Равил ака машина этий деганимда борамиз, кўрамиз. Лекин менга тўғри гапирдилар. Бу сал сандан коттароқ айтиш керак одам. Bu senge yarışmaydı hazır diyenler. Ben sen için belki olmaz şu turup çıktım. Oradan 50 yıl ötüp filmge kırmay qolgan o'sha ashulani Rustam Sa'dullayevdan xirgoyi qilib berishini so'radik. Qahramonimiz endi bu qo'shiqni o'zgacha dard, o'zgacha sog'inch ila kuyladi. Film ijodkorlari, unda suratga tushgan aktyorlar marhum kino ustalar, aziz insonlar xotirasiga ehtirom ila. Bir kitobda kimlar lali hadisin yozar, rishtai jombirlash, aqli oni shirozanlar. Bu nasirdir sirri ishqing, demadin bir kimsaya, rashmi düşmüşten seni sevdim deya, Avazın er, resmi düşmüşten seni sevdim diye avazın er. Başlıkta eski aşurlarını hikaye kılıp, eski çakılıp, talin kemine mi yetişerdi? Şimdi yaşlı vaktim diye ben kızı kardım.
eski aşule, o eski aşule diye. Kulakka yoksa, ovaladı maşitke. Bir bokşige cümleyi canına tesaddık. Aklı kuşuma okul yudivana tesaddık. Yusuf sıfatı cilva kılıp çıksa kavuşuma. Yusuf sıfatı cilva kılıp çıksa kavuşuma. Canım bir ayın Kâbe-i Butkana tesaddık. Canım bir ayın Kâbe-i Butkana tesaddık.